Assalomu alaykum yurtdoshlar va hurmatli obunachilar, mana shu damazimiz sotiladi. Bitta obunachi akamiz o'zlari syomka qilib jo'natishgan ekan videosini. Hozir shuni sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Bu mashinamiz yili 2020-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Kraskalari toza deyishyapti. Mana yurgani 144 ming ekan. Salon holatlarimiz ham yaxshi, chexollar ko'jinli, orqa oynalar tonirovka bo'lgan. Orqa tomondan ko'ramiz. Mana orqa holatlari, choklarimizni holatlarini ham ko'rishlaringiz mumkin. Patologlarimiz holatlari mana tepada kolonkalarimiz ham bor ekan. Chexollar ko'jinli. Mashinamizda rasvod yo'q deyishyapti, hech qanday motor, mos korobkalari ham hamma joyi yaxshi ekan, rasvod yo'q. Xo'p, mana balon holatlarimiz 13 balondan qo'yib qo'yilgan ekan. Xo'p do'stlar, mashinamiz yoqqan bo'lsa, mana shu videoning tagidagi telefon nomerlarga aloqaga chiqarasizlar. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Bo'yida tumani. Xo'p, mayli, sog' bo'lasizlar.